Padaringga chalpaksan dandinini oyog'ingga kiyib yur, zax o'tib ketadi. मेरी सांसों में तू है समाया मेरा जीवन तो है तेरा साथ Mana qacha kim o'lib qolsanga, mana qacha kim? Kim bu indizki bashara? Ota, men bu bilan Hindistonda ahd paymon qilganman. Bo'lajak keliningiz. O'ldi sharmanda. Ismi nima buni? Kamila Kay. Qayerda tug'ilgan bu? Menga qaragandini, oyoq yalang yurding indamadim. Ishtonsiz yurding, vijdonsiz indamadim. Ismingni o'zgartirding indamadim. Endi bunisi ortiqcha. Tur yiqolsin uyimdan ko'zimga ko'rinmasin. Otang meni tark etdi, indamadim. Onang meni tark etdi de indamadim. Bir chin-dil sindur qadrini qayerdan ham bilaysiz? Shevana o'yiniki-ku. हाँ तुमसे प्यार है ये तुमसे प्यार है Ha? Kampir. Mobility buraya ta'sir qilyapti bularga. Bariqi, zindagi, shotaxi. Ya rohat, kayfovat, maishat kim edi buning ismi? Kamila Kay, ota. Kamila kim nima qilyapsan qizim? Kirlaringizni yuvyapti. Ya o'lsa kir yuvmay. Kampir bironasi deb bunga? Hay Kamila Kayf qizim, kirlaringni timsinda yuvgin. Buni gellari bor, kapsulalari bor. Kiyimlaringdan atir guldi hidi keladi. Kiyimlarni toza yuvishini ham aytgin. Yumshoq qilib yuvadi. Allergiya ham chaqirmaydi. Narxi ham qimmat emas. Shunda yuvgin, zo'r yuvasan. Kamila Kay, naxi. Paxi. Paxi. Paxa deydimi? Ana sizga ko'pi. O, kofemi? Asta. Ay, buncha shirin. Bu uyimizda kofe yo'qdi, qayerdan damlading? Ana Kamila Kayfni ko'zasining ichida ko'pidan damladim. Zo'r ekan, original ekan. Qotillar! Tinchlikmi kelin? Bu ko'zada otamni hoki bor edi, qani? O'ldi!